assalomu alaykum hurmatli youtube foydalanuvchilari chorovet kanaliga xush kelibsizlar bugun sizlar bilan suhbatlashadigan mavzuimiz bozordan qanday qora mol tanlab olishlik haqida bo'ladi do'stlar ya'ni olayotgan molimizni qayerlarga ko'proq e'tibor berishimiz kerak sog'lom molni nosog'lom moldan qanday qilib ajratib olishimiz kerak shular haqida bo'ladi do'stlar videomizni oxirigacha tomosha qiling talab va takliflaringizni kommentariya qismida yozib qoldirsangiz navbatdagi video roliklarimizda albatta sizlarga javob beramiz assalomu alaykum chorvavet youtube kanali obunachilari bugungi ko'rsatuvimizda sizlarga qanday qoramol tanlash kerakligi haqida ma'lumot berishga harakat qilib o'tamiz demak bugungi ko'rsatuvimizda hayvon tanlash jarayonida qanday hayvon tanlash kerak misol siz bo'rdoqga boqasizmi yoki sut yo'nalishidagi hayvon olib boqasizmi undan qat'iy nazar demak tanlash jarayonida birinchi bo'lib hayvonni yoshiga e'tibor qaratiladi demak bunda hayvonni yoshini aniqlashda shox halqalari hamda pastki jaxt tishlariga e'tibor beriladi o'zi qoramol qancha yil yashaydi degan savol tug'iladi qoramollar o'ttiz yilgacha yashaganligi aniqlangan bo'lsada odatda o'rtacha o'n besh yigirma yil umr ko'radi demak shu umr davomida bunda shoxga hamda pastki jagt tishlariga e'tibor qaratilishi zarur demak bunda sigirlarga asosan bu shox orqali xalqa xalqaga e'tibor qaratilsa sigirlarga xos xususiyat hisoblanadi bunda <coughs> sigirlarni yoshini aniqlashda demak shoxdagi bo'rtiqli halqalarga e'tibor berish kerak ammo bu usul har doim ham samarali hisoblanmaydi chunki sigirlarda demak qisir qolish holatlari kuzatiladi abort holati kuzatiladi bunda halqa yetarlicha ko'zga ko'rinarli shoxga shakl bermasligi mumkin qolaversa hayvon yetarlicha ozuqa ratsionida boqilmasa mason yetarli bo'lmasa bu ham demak shoxni halqasiga salbiy ta'sir ko'rsatadi qolaversa oxirgi kunlarda mana hayvonlarni xususan sigirlarni shoxini tug'gan buzoqlarni demak shoxsizlantirish ommalashmoqda shu nuqtai nazardan shoxdaki halqalar orqali aniqlash biroz murakkab hisoblanadi ammo shunday bo'lsada qisqacha to'xtalib o'tamiz bu yerda mana sigirni ko'rishimiz mumkin bu yerda e'tibor bergan bo'lsangiz beshta xalqa ko'rinyapti beshta xalqa bu demak besh tuqqan sigir hisoblanadi bu demak sigirga yoshdan kelib chiqsak besh yosh deb 5 yosh hisoblanadi deb o'ylashingiz mumkin lekin buni demak 5 halqa bo'lsa bunga 2 raqami qo'shiladi chunki hayvon 2 yoshdan keyin duzoga kelishi normal holat hisoblanadi hamda 2 yoshdan keyin qochiriladi shu nuqtai nazardan 2 qo'shiladi agar bir misol hayvonimizda bitta halqa bo'lsa unga 2 raqami qo'shiladi demak Ə, bir xalqali bor sigir demak uch yosh hisoblanadi demak o'n sakkiz oylikkacha shu qoramollarda demak sut tishlari to'liq hammasi bir xil tekisda bo'ladi agarda pastki jag'ga e'tibor qaratadigan bo'lsak markazda ikkita tish qolganlari sut tishlariga nisbatan alohida kattaroq shaklda bo'ladi bu demak hayvonimizni ikki yoshga to'lganligini anglatadi va bu ombur tish omburt tishi nomi bilan tanilgan bu tishlar asosiy demak o'sha nima deymiz ozuqa ozuqani azuka, yeyish jarayonida asosiy ahamiyatga ega bo'lgan ombur tish hisoblanadi shu nuqtai nazardan ham bu demak ikki tish qolgan atrofdagi oz tishga nisbatan hajm va shakl jihatdan alohida bo'ladi va bu demak ikki ya yoshga yoki yigirma to'rt oylik bo'lganligini anglatadi demak tishlarga e'tibor bersak bu tish demak atrofidagi sut tishlari yanada kattalashadi va bu tishlar agar ikkita tishimiz to'rtta bo'lsa bu demak uch yoshga to'lganligini anglatadi va bu holat davom etaveradi demak to'rt yosh bo'lganda bu oltita bo'ladi demak pastki jag'lar deyarli bir xil shaklga kelib qolgan bo'ladi demak ikki yoshgacha shuni bilib olishimiz zarur demak ikki yoshgacha ikkita tish yigirma to'rt oylik hisoblanadi demak yigirma to'rt oylikda ikki tish o'n bir tish to'liq shakllangan bo'ladi to'rt tishda uch yoshga to'lgan bo'ladi demak ikki yoshdan keyin qo'pol qilib aytadigan bo'lsak bir yilda ikkita tish shakllanadi keyingi hayvonimizni tanlashda keyingi muhim bo'lgan ko'rsatkich bu shilliq pardalar hisoblanadi demak shilliq parda o'zi nima va u demak olishimizda shilliq pardalar qayerda bo'ladi va qanday shaklda bo'ladi nimalarga qanday ko'rsatkichlarga e'tibor berishimiz zarur shilliq pardalardemak deganda bu demak ko'z soqqasi og'iz bo'shlig'i burun bo'shlig'i hamda jinsiy uyat lablar ahamiyatga ega hisoblanadi demak hayvonni shilliq pardalari o'zi normal holatda och qizil pushti rangda bo'lishi kerak demak bu holatda hayvonlar sog'lom hisoblanadi agarda bu shilliq pardalarga e'tibor berganimizda qandaydir bir sariq tusga yoki to'q qizil rangga kirishi ham bu qandaydir ichki organlarda kasallik patologiya jarayoni kechayotganligini anglatadi misol uchun agar ko'z soqqasi sarg'ayib ketgan bo'lsa demak jigar ish faoliyati normada emasligini anglatadi va shu bilan birga ko'zni oqarib ketishi ham demak hayvonda anemiya ya'ni kamqonlik kechayotganligini anglatadi demak keyingi ko'rsatkichimiz bu hayvonni umumiy ko'rinishi deb oldik biz bu umumiy ko'rinishi deganda nima tushunadi demak bu teri qoplami demak juni umumiy hayvonni shakli demak oyoqlari tuyoqi shoxi umumiy tana tuzilishini inobatga oldik bunda demak tana tuzilishi sog'lom molda oyoqlari uzun qorin ichki qismi demak qorin bo'shlig'i qorin ichki nima deymiz qorin ichkariga tortilgan tuyoqlari demak o'skin bo'lmagan tana jussasi uzun orqa orqa tomoni chanoq suyagi demak yon tarafdan uzun bo'lgan hayvonni tanlashga harakat qiling agar siz tanlash jarayonida bo'rdoqga emas sut yo'nalishidagi işte, hayvonni tanlamoqchi bo'lsangiz shu narsani aytib o'tish lozim sut demak yelin qismiga so'rg'ichlarga e'tibor berishingizni tavsiya qilgan bo'lardim bunda yelin demak alohida al yelinga yani, kelgan qorin bo'shlig'idan kelgan yani, tomir hamda yelinni o'zidagi teri ostidagi qon tomirlar rivojlangan yelin bo'lsa so'rg'ichlari katta bo'lsa demak uni sut berish imkoniyati ko'p bo'ladi qolaversa uch yoshdan olti uch yosh demaylik demak uch bola tug'gandan keyin sigirlarimizda demak sut yo'llari maksimal ochila boshlaydi va bu jarayon yetti yosh nima yetti olti yettinchi farzandga kelib maksimal cho'qqisiga chiqadi demak sut yo'nalishidagi olmoqchi bo'lgan demak obunachilarimizga demak uchinchi farzanddan keyin to olti yettinchi farzand oralig'idagi sigirni olishingizni tavsiya qilib qolamiz bundan tashqari demak shiliq pardasiga yana to'xtaladigan bo'lsak ko'z soqqasida demak ko'zda yosh oqmagan oqmaganligiga hamda ko'z qorachig'iga oq ok parda kelmagan ko'z alohida shishib ketmagan uchinchi qovoq alohida bu bo'rtib -bort chiqmagan shu kabi belgilarga ham alohida e'tibor berish kerak bundan tashqari og'iz va burun bo'shlig'iga e'tibor bersak u yerda so'lak hamda ko'p miqdordagi suv tomchilari bo'lmasligi lozim agar bunday holatlar bo'lsa demak nafas yo'llari hamda ovqat hazm qilish organlarining dastlabki yo'llarida qandaydir bir yallig'lanish borligini anglatadi bundan tashqari demak teri qoplamida aytib o'tdik teri qoplami mayin bo'lishi kerak eski junlar to'kilgan bo'lishi kerak va bunday demak teriga qo'limizni urganimizda jun qoplami ma'lum miqdorda qo'lga yopishishi kerak bu normal holat hisoblanadi qolaversa teri qoplamida turli xil o'smalar sugal deymiz har xil joyda har xil ataladi singir deyiladi sugal deyiladi bundan tashqari qotir ya'ni psorabtoz sarxabtoz kabi belgilar bo'lmasligi lozim ular demak jun cün, juni to'kilgan teri qavatida alohida chegaralangan oq ok shakldagi qandaydir qotirsimon modda shaklida joylashib oladi demak bu ham o'zgacha ahamiyatli demak bunday narsalar tashqi parazitlar ham demak hayvonni rivojlanishiga salbiy ta'sir ko'rsatadi bundan tashqari demak ko'pchilik bo'rdoqiga ya'ni semir semirtirish uchun qoramol boqishadi hozir bu ancha ommalashib bormoqda kimlardir demak ho'kiz o'rniga nojini olib demak bo'rdoqqa boqishmoqda bu narsa qanchalik o'zini oqlaydi yoki yo'q bu fikrga hali alohida keyingi ko'rsatuvlarimizda ham to'xtalib o'tishga harakat qilamiz lekin hozir shu narsani aytib o'tishim kerak demak bo'rdoqqa boqish jarayoni demak bu yerda ko'pincha demak ho'kizlar nazarda tutiladi sababi ular demak o'sha berilayotgan ozuqaga o'ta talabchan va bu hayvonlarni semir aynan shu ho'kizlarni semirtirish uchun ular shu narsaga moslashgan unojinlar esa u narsaga nima deymiz ularda garmonal o'zgarish bo'ladi kuyga kelish deb aytiladi bu asosan yigirma bir kunda takrorlanadi va bu jarayonda garmonar o'zgarish o'sha unojirlarni ishtahadan qolishiga ularni demak ozuqani qabul qilishi va hayvonni o'ziga yuqishini qaysidir ma'noda kamaytiradi bu esa semirishiga salbiy ta'sir ko'rsatadi shu nuqtai nazardan sizlarga demak bo'rdoqqa boqmoqchi bo'lganlarga ho'kizni tanlashni tavsiya qilaman demak hayvonni tanlashda barcha dastlabki ko'rsatuvimizda berilishi mumkin bo'lgan ma'lumotlarni qo'limizdan kelgancha berdik qanday hayvon tanlashingizdan qat'iy nazar imkoniyat darajasida sog'lom hayvon tanlang va bu sog'lom hayvon tanlashda bizni bugungi bergan ma'lumotimiz sizga yordam beradi degan umiddamiz bizni ko'rishda davom eting demak biz qo'limizdan kelgancha bizni obunachilarimiz yosh vetvrajlar hamda o'zi umuman chorvaga qiziqadigan barcha chorvadorlar uchun qo'limizdan kelgancha yangi yangi ma'lumotlarni berishga harakat qilib o'tamiz